Hamadon hududiga kelgan Go'kcha Otabekka bo'ysunishdan bosh tortganini ochiq-oydin bayon qildi. Bu orada Isfahonga kelgan Mayochuq u yerdan Koshon tomon yurish qildi. To'rt oy davom etgan mashaqqatli qamaldan so'ng Mayochuq bir qator va'dalar bilan shaharni egallashga muvaffaq bo'ldi. Shunga qaramay, u aholini haddan tashqari azob-uqubatlarga duchor qildi. Mayochuq bu yerdan Ray tomon harakatlana boshlaganda, O'zbek o'z amirlari bilan birga Mayochuq hujumlarini oldini olish uchun Qazvin tomon borishga qaror qildi. Bo'lib o'tgan to'qnashuvda Mayochuq qo'shinlari fidokorona jang qildilar. Ayniqsa Xorazm ayollari tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada fidokorlik ko'rsatib, urush taqdirini o'zgartirishga sabab bo'ldilar. Chekinishga majbur bo'lgan Iroq qo'shini Zanjon tomon yo'l oldi. Xalifa An-Nosir Xorazmshoh tahdidlarini qaytarish usullarini izlay boshladi. Yangi vaziyat vujudga keldi. Xalifani qo'llab-quvvatlagan yoki o'z tarafdoriga aylantirmoqchi bo'lgan Go'kcha va uning do'stlari yoki O'zbek va uning yonidagilar ikkinchi darajali bo'lib qolgandi. Xorazmshohning Iroq ajamdagi noibi bo'lgan Mayochuq esa ulardan ustunligini isbotlagan edi. Bu vaziyatda ma'lum rejalarning amalga oshishi biroz mushkul edi. Xalifa An-Nosir Sulton Tekishning Iroq ajamdagi noibi Mayochuqni o'z tomoniga og'dirib olishga qaror qildi. Xalifa Mayochuqqa nazokatli maktub yo'lladi. Sulton Xorazmshoh hukmdor, biroq dunyoning haqiqiy va chinakam hukmdori, koinot pahlavoni, Rustam-i Soniy, Fotih, davlat chegaralari tayanchi va musulmonlar amirining noibi faqat Shamsiddin Mayochuqdir. Bu maktubda yozilish sababi shu qadar ravshanki, hech qanday izohga muhtoj emas. Bu Mayochuq xalifa taklifini qabul qilishga moyillik ko'rsatdi. Bu maktubda Sulton Xorazmshoh uchun ham sharafli bir o'rin ajratilgani ko'zga tashlanadi. Mayochuq xalifa taklifini qabul qilishga moyillik ko'rsatdi. Hamadonga kelgan Mayochuq 1198-yil 27-mayda Hamadonning nufuzli kishilarini qabul qilib, shahar va mintaqaning hol-ahvolini so'radi. Zulm va nohaqliklarni eshitgach, ularni qilganlarga la'nat aytdi. Adolat va obodlik yo'lida yurishini xalqqa yetkazdi. Shu kuni Hamadonga Xorazmshoh Sulton Tekish elchisi farmon olib keldi. 28-may kuni Hamadon imomlari huzurida o'qilgan va ulug' unvonlar bilan bezatilgan ushbu farmonda shunday deyilgandi: Haqiqatgo'y hukmdor, zafarli istilochi, buyuk hojib, Sharq va G'arb amirlari maliki Shamsiddin, ulug' hojib, g'ozi, qiris pohsolar Mayochuq musulmonlar amirining noibi bizning qulimizdir. Uning odilligi bizga ma'lum. Biz qaror qildik. Butun Iroqda noibimiz bo'lib turganda barcha farmoyishlarimizni bajaradi. U rais, qozi va boshqa mansab egalarining panohidir. Mayochuq haqiqatan ham muvaffaqiyatli shaxsga aylangandi. Uning Iroq ajamning turli hududlarida hamon faol bo'lsa-da, qo'lga kiritgan mavqei va orttirgan qudrati evaziga muxoliflarni yengib, yillar davomida zulm ostida qolgan mamlakatga tinchlik va osoyishtalik o'rnata olishi mumkin edi. Lekin u ham tezda hokimiyat balosiga uchradi. U Hamadonni qo'lga kiritganidan boshlab mustaqillik uchun kurash boshladi. Mayochuq yashirincha Mozandaron isbahbodi bilan kelishuv yo'llarini qidirib, Xorazmga jo'natish uchun yig'ilgan soliqlarni o'z xazinasiga o'zlashtirib oldi. Bundan tashqari, u amirlarga soliq yukladi va Sulton Tekishning nabirasi bo'lgan Erbosxonni
Isfahondan haydab yubordi. Xorazm askarlarini o'z qo'mondonligi ostiga oldi. Xalifa hamda Xorazmshohning ham uni maqtab, qilgan ishlarini ma'qullovchi maktublarni olgan Mayochuq o'zini juda erkin his qilib, mamlakatda talon-taroj va o'g'irliklarga keng yo'l qo'ydi. Uning askarlari butun Iroqi Ajamda, Hamadondan Abhar va Zanjongacha bo'lgan barcha yerlarda beboshlik qila boshladi. Ular qichqirishga jur'at qilgan tovuq, xo'rozlarni o'ldirib, dehqonlarning ho'kizlarini tortib olishar, odamlarni g'am qayg'uga solib, xo'rlashar, ularga shunday she'rlarni o'qishardi. Agar hech narsaga bo'lmasang ega, o'rganib ol biror narsaga. Boy bo'ladi kimning qalbida jasorat va saxovat to'la. Shuning uchun o'ylagin faqat, pul yig'ishni o'ylagin faqat. Neki mavjud bo'lsa insonda, bari ketar nafs jig'ildonga. Qo'lim pulsiz qolgandan buyon, yurak bag'rim ezilar yomon. Mayochuq haddidan oshib, Iroq Ajamdagi iqto yerlarni o'ngga va chapga sovurib, bo'lib bera boshladi va sulton unvoniga ega bo'lishni o'ylardi. Chunki butun Iroq Ajam uning qo'lida edi. Ravondi yozadi. Uning askarlari dilida musulmonlarga rahm shafqat yo'q edi. Ular odam qonini suvday to'kardi. Madrasa va masjidlarga bostirib kirishar, talar hamda masjid, madrasa va olimlarga jarima solishardi. Iroqliklar bu holatga yana toqat qila olmadi. Bu vaziyatdan keyin Otabek Abu Bakr, Jamoliddin Oy Abo, Amir Olam va yana bir qancha amirlar to'planib 4000 otliq qo'shin bilan harakatga kirishdilar. Ular Hamadon yaqinida Mayochuqni og'ir mag'lubiyatga uchratdilar. Shu tariqa vaqtincha bo'lsa ham Iroqi Ajamda osoyishtalik ta'minlandi. Xorazmshoh Sulton Tekish Dashti Qipchoq qabilalarini alp-direk orqali o'ziga bo'ysundirgan edi. Ammo bu holat uzoq davom etmadi. Bu safar alp-direkning o'zi fitna manbaiga aylana boshladi. Xorazmshoh Sulton Tekish esa bu xavfli qo'shinga qarshi uning ashaddiy raqibi Qayir Bukuxonni qo'lladi. Uni asirlik xo'rligidan hukmdorlik shon-shuhratiga olib keldi va ba'zi kelishuvlardan so'ng katta qo'shin bilan alp-direkka qarshi yubordi. O'zi esa Xuroson tomon yo'l oldi. Ray shahriga kelgan Otabek Abu Bakr qish fasli bo'lgani uchun biron bir harakatga qo'l ura olmay, shaharda qolishga majbur bo'lishdi. Shaharda qolayotganlarida Xorazmshoh kelmoqda degan mishmishlar tarqagach, Otabek Abu Bakr imkon qadar tezroq Ozarbayjonga qaytishni ma'qul topdi. Iroqi Ajam yana Mayochuq qo'liga o'tdi. 1198-yil oktyabr boshida Xurosonga kelgan Sulton Tekish u yerda tayyorgarlik ko'radi va keyin Mozandaron tomon yo'l oldi. Avvalo u Ispaxbodning so'nggi yillardagi qilmishlarini javobsiz qoldirishni istamadi. Darhaqiqat, Xorazmshoh Sulton Tekish Sulton To'g'rul vafotidan keyin hurmat ko'rsatishni maqsad qilgan Ardashir tomonidan Hamadonga yuborilgan kichik o'g'li Rukniddin Qarin hamda va boshqa 2 taniqli amirga iltifot ko'rsatmagandi. Buning sababi Taboristonni egallashni rejalashtirgan edi. Bistomga kelganida Amir Sutosh, Izuddin Jaldak va Nusratiddin Muhammadga Xuroson va Xorazm qo'shinlari bilan fath ishlarini boshlashni buyurdi. Shaxsan Sulton Tekishning o'zi Feruzkuh va Ustuvnavat qal'alarini jangsiz egallab oldi. Xorazmshoh Sulton Tekish Mayochuq va uning qo'shini qilayotgan ishlardan xabar topgach, ularni yo'qotishga qaror qilgandi. Qishning shiddatlari kamaygach, u o'z qo'shinlarini Iroqi Ajamga tashladi.
O'z harakatlari uchun qasos olinishidan qo'rqqan Mayochuq Xorazmshoh taqibidan qocha boshladi. Undan ajralgan amirlar va askarlar orqadan kelayotgan Xorazmshohga qo'shildi. Mayochuq uzoq vaqt davom etgan qochishdan so'ng Sulton Tekishga xabar yuborib, afv tilab, ortidan ta'qib qilish fikridan voz kechishi uchun urinib ko'rdi. Biroq bu urinish muvaffaqiyatsiz bo'ldi. Qarorida qat'iy bo'lgan Sulton Tekish uning orqasidan tez harakatlanuvchi birlik yubordi. Mayochuq ularning qo'lidan qochib, bir necha odami bilan Ray yaqinidagi Ardaxiy qal'asiga panoh topishga muvaffaq bo'ldi. Uning ortidan yetib kelgan sulton askarlari qo'shinsiz qolgan Mayochuqni qal'adan chiqqanida tutib olishdi. Uning barcha safdoshlari qatl qilindi. Mayochuqni bir tuyaning ustiga bog'langan holda Xorazmshoh Sulton Tekish huzuriga olib kelindi. Sulton uni dunyoga ibrat bo'ladigan jazoga loyiq ekanligiga ishonch hosil qilgan bo'lsa-da, davlatga xizmat qilgan va hech qanday yomonligi ko'rilmagan ukasi Aqchaning sha'nini inobatga olib, shuningdek vazir Nizomul Mulk Mas'udning iltimosi bilan Mayochuqni o'ldirmadi. Faqat uni 1 yil hibsda saqlashni va umrining qolgan qismini Jand chegarasidagi urush hududida o'tkazishni buyurdi. Kanalimiz rivoji uchun o'z hissangizni qo'shing. Videolarimiz sifatli, tez va doimiy qo'yib borilishi uchun homiylik qilish orqali bizni moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlang.